Dostlar, sikl optimal mavzusidan oxirgi video darsimiz, ya'ni 4-sinf uchun javoblari. N natural soni berilgan, biz shu n ta son kiritamiz va shu n ta sonning ekvivalent topuvchi dastur tuzamiz optimal yo'l bilan. Albatta, oldingiga qaraganda ozgina optimal yo'l. Mana, n kiritamiz. Va birinchi sonni mayli ekok deb kiritamiz. Ekokni kiritib olamiz. Sa bitta son bo'lsa, bitta son ekok o'ziga teng bo'ladi. A barobar deymiz interface uchun va for i in range 2 dan boshlab n plus 1 gacha davom etadi va buni kiritib turamiz har siklda. Tak, buni kiritamiz. Keyin yozamiz if a katta b'dan bo'lib ketsa bizlar bu joyda bitta sonni albatta katta qilib olamiz agar a b'dan katta bo'lib ketsa a emas ekok uzr ekok b'dan katta bo'lib ketsa birinchi kiritilgan son ikkinchi sonni katta bo'lib ketsa ikkalasini joyini almashtiramiz bizlar ikkinchi sonni har doim katta qilib turamiz va mana bu joyda agar b bo'linsa ekokga shunda ekokimiz teng b bo'ladi va continue bo'ladi. Bo'lmasa for j in range b ko'paytir 2 dan b ko'paytiragacha davom etadi siklimiz va if j xoliqli b teng teng 0 bo'lsa end j xoliqli bo'lish a teng teng 0 bo'lsa a ekok barobar j va break bo'ladi va eng oxirida print ekok chiqaramiz qayerdadir a bo'lgan bo'lsa shulardan ekok qilib chiqamiz bizlarda u mana bu ham ekok ekok mana hammasi ekok bo'ldi endi ishlatamiz 5 15 25 15 5 25 mana 75 shu 5 ta son ekok 75 chiqdi 2, 4, 8, 2, 6. Mana 24. Hammasi 24 ga bo'linadi. Ko'rdingizlar? Dasturimiz to'g'ri ishladi. Bu yerda nima bo'lyapti? Bitta son kiritib oldik va o'sha sonni ekok deb oldik. Va mavjud ikkinchi sonni kiritdik. Endi shu ikkita sonning ekokini topyapmiz. U ya'ni birinchi son o'z ekok. Agar ekok bidan katta bo'lib ketsa, joyini almashtirdik. Faqat bu o'zimizga tartiblab oldik. Mana bu algoritmimiz uchun va mana bu joyda katta sonni kichik songa bo'ldik agar bir-biriga bo'linsa ekokga o'sha sonni yozib qo'ydik faqat katta sonini va shunaqa holatda continue bo'ladi va mana bu pastga tushib o'tirmaydi bu forga agar unaqa bo'lmasa pastda ishlaydi ya'ni o'tgan safar mana bu birdan boshlab cheksizlikkacha sanatgan edik endi bizlar bu safar qaranglar agar mana b ga agar mana katta songa kichik son bo'linmasa katta songa kichik son bo'linmasa o'z-o'zidan shu katta songa bo'linadigan keyingi son uning 2 baravari hisoblanadi masalan mana ekranda 4 bilan 5 berilgan bo'lsin shuning ekvivalentini top deydi bu birinchi son ikkinchi bu katta son to'g'rimi endi qaranglar endi bu yerda birdan boshlab olganda foyda yo'q birdan boshlab 3 gacha bunga ham bo'linmaydi keyin 4 da bunga ham bo'linmaydi demak bundan foyda yo'q demak 5 dan boshlab olganda ham foyda yo'q qaranglar 6 ga bo'linmasligi aniq 5 ning 7 ga 8 ga 9 ga bo'linmasligi aniq ya'ni 5 qaysi songa bo'linadi o'zining ikkilanganiga bo'linib boshlaydi ya'ni 10 dan boshlaydi shuning uchun o'zining mana bir bo'lib ko'rdik agar bo'linmagani uchun uning ikkilanganidan bu siklni boshladik va bu oxir qayerda tugaydi eng oxir 5 ko'paytma 4 da oxir 20 bo'lishi mumkin undan u yoqqa o'tish shart emas mana ikkalasini ko'paytmasligi shuning uchun ikkalasini ko'paytirib qo'ydik va sikl ichida o'sha jini b'ga bo'lib ko'rdik va jini ekokga bo'ldik agar ikkalasiga bo'linsa ekokni j deb oldik va siklni sindirdik mana dasturimiz to'liq ishladi endi keyingi dastur do'st sonlar n natural soni berilgan engacha do'st sondan topuvchi dastur tuzing do'st son degani birinchi sonning o'ziga boshqa bo'lishlar yig'indisi ikkinchi songa ikkinchi son o'zidan boshqa bo'lishlar birinchi songa teng bo'lgan sonlar masalan 221 284 qaranglar 220 ning o'tgan safar mukammal sonlarni ko'rgandikku 6 ning o'zidan boshqa bo'luvchilari 1 2 3 to'g'rimi
O yüzden başka bölüçleri uç. Gel, az önce de şunu misal işlemiz. And, int, input. En geçeyi de hazır. Bu misalımız, başka misal işleyelim. S var over 0 for i in range birden özü kırmaydı. O yüzden başka sebebi if n bölünse i'ge s plus para var i ve print i and with probel ve en ahırda print s beraber s ve dasturunu işletemiz bana aslında 220 desek hazır bir de hatalık ettim ama küçükine tak özür katlayın borç gerek bu işletemiz 220 desek bana 220'nin bölü 3'leri 1, 2, 4, 5, 8, 11, 20, 22, 44, 55, 110. O yüzden başka bölüçler. Ulan yığındısı 280 tör getireyim. Enkiler şunu pastı gözlemiz. X barabar 0 for i in range birden mamcıya yana yani bitti özgürlük kırtamız. Input m barabar m geçe ve if diyemez m bölünse i'ye ting ting 0 olsa x plus para var i buladı ve print i and probel bilan tugaydı. Ve mamcı gaz 5 kırtsak tak işlet koyduk fakat tak x i buladı ve print n2 beraber x dasturunu 220 kırtamız enge 284 kırtamız mana karanla enge 220 kırttım 220 bölüçleri bu bulan yığındısı 284 getirin enge 284 kırttım onun bölüçleri bu onun yığındısı mana 220 yani 220'nin özüden başka bölüçleri 284 getin. 284'nin özden başka bölüçleri 220 getin. Gördüler yani özden bir sanın özden başka bölüçleri ikinci san, ikinci sanın özden başka bölüçleri birinci san getin basa bu dost sanlar bulardı. Şunu biz en geçe dost sanlarını çıkarışımız gerek edi. Endi xuddi şu joyini olamiz va keldim men buni birinci son ay o'chirib tashlaymiz. Nöldan yozamiz. Mana n'ni kiritamiz for i in range. Birdan n plus 1 gacha bu sanagich va mana bu yerda s barobar 0 deymiz. For j in range. Birdan i gacha, ya'ni i bu joyda sonlarni berib turadi. 1 2 3 deb ichkaridagisi bo'lsa u shuni tekshiradi. If i j'ga bo'linsa s plus barobar j bo'ladi va tashqarida x barobar 0 for j in range birdan qaranglar boya aytdim mana birinchi son 220 berdik 284 chiqdi keyin shu 284ni M'ga verdik. Şu bizler ham amcada çıkan netice, mam yığındısını ikinci songa veremiz. Yani şu naha son bar mıken unim. İkinci son şu naha mamın yığındısı ge tin. Şu naha son bar mıken de bas. Kılamız. Sını bulamış ge tin tin nul. X plus para var c. Kandı sonu. Yani uşa mam bu. Birinci sonun buluşla yığındısı. Birinci sonun bölüşler yığındısını tekşiremiz. O yüzden başka bölüşler yığındısı. X arkada. Eğer x'imiz şu mana birinci sonumuz i'ye teğin bakıp kalsa. Yani birinci sonun bölüşler yığındısı s ediyor. S ne?
ikkinchi son deb oldik, faraz qildik faqat. Mana mamjida 220 kiritdik, 284 chiqdi va keyin 284 kiritdik, 220 chiqdi. Faqat bu yerda faraz qildik. Mamjida faraz qilamiz. Chiqqan natijani ikkinchi son deb olamiz va uni tekshirib ko'ramiz o'zidan boshqa bo'lishda. O'zidan boshqa bo'luvchilari bu x birinchi songa tengmikan? Agar birinchi songa teng bo'lsa, print x bilan sonni chiqaramiz. X bu ikkinchi sonning o'zidan boshqa bo'luvchilari, s bo'lsa birinchi sonning o'zidan boshqa bo'luvchilari. Mana ishlatib ko'ramiz. Masalan, 1000 desak. Mana qaranglar, bu 6 ham 6 ham mukammal son va bir-biriga teng bo'ldi. Mana 220 284 284 220 490 490. Ikkita mukammal son ham bir-biriga teng deb olyapti. Shuning uchun manjiga bizlar u kerak emas, n deymiz. Birinchi sonimiz teng bo'lmaslik kerak ikkinchi sonimizga. Ikkinchi sonni bizlar s deb faraz qildik. 1000 deymiz. Mana 220 284 280 220. Endi bizlarga buning ikkalasi qo'shib chiqishi kerak emas. O'shaning uchun bizlar mamjiga if degan o'zgarib chiqaramiz. If deymiz. Mana sin ikkinchi son deb faraz qilyapmiz, u s katta i deb olamiz. Va bu shunaqa bo'lgan holatda buni deb ichkariga tiqib qo'yamiz va bu yerga albatta mana sabab endi bu payt s i dan katta deb albatta shart qo'yamiz. O'shanaqa vaziyatdagina, ya'ni mamjida hozir s 220 kirt iga 220 kiritsak, simiz 284 bo'ladi. 284 220 dan katta bo'lgan vaziyatda bu ishlaydi. Agar mamjida imizga 284 kiritsak, bu 220 bo'ladi va 220 284 dan 284 220 dan kichik emas, o'shaning uchun bu ishlamaydi. Faqat mana bu bittasini qoldirish uchun mana bu ifni foydalanamiz. Endi mana ishlatib ko'ramiz. 1000 desak, mana faqat bitta chiqdi. Endi kela shuni 10000 deb ko'ramiz. Mana tak, siklimiz hali ishlayapti. Mana tugadi. Demak, 10000 gacha bo'lgan do'stonlar manbular ekan. Ko'rsizlar, bu do'stonlarning ishlanish yo'li. Endi keyingi misolimiz. Mana 4-chi misolni qaraymizki, 3-chi misolda to'liq to'xtalamiz. N natural soni berilgan va bizlarda uzun mana son bor. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 va shuning uzunlikda n-chi o'rinda turgan raqam topish kerak. Mana buni bir satr deb olamiz. Va 15-chi o'rinda turgan raqam topishimiz kerak. Mana 10 15 desak, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15-chi o'rinda 2 turgan ekan, shuni topuvchi dastur tuzamiz. Demak, n kiritamiz. In input n va for in range deymiz. Qaranglar, satrdan foydalanamiz. Satr uchun sizlarga ozgina yutuq. Pustoy satr e'lon qilamiz va n deymiz. N gacha sonlarni sanab beradi va bizlar shu n gacha sonlarni qo'shib boramiz satrga nima qilib? Satr qilib i bo'ladi va print deymiz sinning n-chi sonini. Keling ishlatib ko'ramiz. Mana 15 desak, mana 2 chiqdi. Ko'rasiz, oddiy mana qator kod. Bu endi sizlarga yangilik bo'lishi mumkin. Bu misolni ko'pchilik ishlamagan bo'lishi mumkin yoki qanaqadir algoritm bilan ishlash mumkin. Buning algoritm bilan ishlash yo'lini o'zlaringizga qoldiraman. Sababi bu oz buni ishlab bersam, keyin sizlar enchoqlik qilib qolishingiz mumkin. Agar javob algoritmdan ishlangan javob kerak bo'lsa, bemalol o'zimga yozsanglar, o'zim yoki adminimizga yozsangiz, sizga kodni tashlab beradi. Mana n kiritdik va mamjida nima bo'lyapti? Bu joyda birdan n-gacha sonlarni sanayapti. Masalan, n-ga 15 desak, birdan 15-gacha sonlarni sanaydi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Va mana bu s-ga satrga ega va har birini satrga aylantirib s-ga qo'shib ketyapti. Shunda s-ga qo'shsak, mana mana bunaqa uzun qator satr paydo bo'ladi. 6 delete. Mana va shuni mana n-nchisini top, n-nchi o'rinda turgan top deyapmiz.
1 2 3 4 5 6 7 mamca 0 ham bor boshida. Sen 0 albatta kerak. Va 15 bo'lib mamca keladi. Mana bu o'rinda satrning mamjada turgan harfni mana ekranga chiqarib berdi. Bu massivlar satrlar mavzusiga kelganda yaxshilab tushuntiraman. Bu faqat sizlarga oldindan ajoyib bir master class desek bo'ladi. Endi keyingi misolimiz 3-chi misol Python dasturlash tilida sanoq sistemalari kalkulyatorni yasang. 2lik, 4lik, 8lik, 10lik. 16lik kerak masalan, siz bunga satr ishlatishimiz kerak. Satrga kelganda uni o'zlaringiz ishlab ko'rasizlar. Faqat 2, 4, 8, 10likni sanoq sistemalar birdan birga o'tkazadigan kalkulyator yasaymiz. Mana men bu kalkulyatorni yasab qo'yganman. Juda oddiy. Aslida tushuntiraman. O'tgan safar sab 2likdan 10likka, 10likdan 2likka o'tkazishni yasab bergan edim. Mana ishlatamiz. Masalan, sonni kiritamiz. 10, 10. Berilgan sanoq sistemasini kiriting 2lik deymiz. Chiqish sanoq sistemasini 10 deymiz. Mana 10, 10likda 10ga teng ekan. Mana endi ishlatib ko'ramiz yana. Aha, masalan, 27 deymiz. Berilgan sanoq sistemasi 8 deymiz. Chiqadigan sanoq sistemasi 2 deymiz. Mana 10 111. Kelinglar shuni kalkulyatorda ko'ramiz. Mana kalkulyatorimiz. Bu 8likda demak, oktagonga qo'yamiz mana va bu yerga 27 deb yozamiz va shuni binariy, ya'ni 2lik o'tkazsak mana bizning kodimiz bilan kalkulyatordagi natija bir xil natija beryapti. Demak, endi buning ishlash prinsipini tushuntiraman. Mana berilgan sanoq sistemasini kiritamiz, chiqadigan sanoq sistemasini kiritamiz. Endi qaranglar, o'tganda 2lik sanoq sistemasidan 12 o'tkazishni o'rgatgan mana har bir berilgan sanoq sistemasini 10lik sanoq sistemasiga o'tkazib chiqamiz. Berilgan sanoq sistemasini agar berilgan sanoq sistemasi 2likda bo'lsa, o'shani mana mana joyda 10likka o'tkazyapmiz mana. Qaranglar. O'sha kun 2likni tushundirgan edim, ya'ni s barobar 0, natija 0 va 10 ga bo'lib qoldig'ini olamiz, eng oxir raqamni olamiz va eng oxir raqamga ko'paytiramiz 2 ning 0-inchi darajasini va keyin s ni 1 qilamiz, 10 ga butun bo'lamiz va bitta xona kamaytiramiz va keyin qoldig'ini topamiz, o'shanga 2 ning 1-inchi darajasini ko'paytiramiz va s ni yana oshiramiz va shunaqa davom etib berilgan 2likdagi sonimizni 10likka o'tkazib olardik. Mana 4likda ham xuddi shu ishni qilamiz. Berilgan sanoq sistemasi 4lik bo'lsa, bunda ham xuddi oxir mana ikkalasi bir xil, faqat mamjada 4 boshqa bo'ldi. Mana ikkisining o'rniga 4 turibdi. Ya'ni bunda ham eng oxir raqamga 4 ning 0-inchi darajasini ko'paytiramiz va eng oxirini oldingi raqamga 4 ning 1-inchi darajasini ishlaydi. Mana 8lik ham xuddi shunaqa 4likdan olingan. Agar 10likda berilgan bo'lsa, natija endi o'ziga teng. Bu joyda bizlardan natija xohlagan sanoq sistemasida kiritilgan sonni 10likdagi natijasi hisoblanadi va endi mana chiqadigan sanoq sistemasiga qaraymiz. Mana 2likdan 10likka o'tkazishni tushuntirgan edim. Mana shu 2likdan 10likka o'tkazish, mana natija bu. Uzr, 2likdan 10likka deb 10likdan 2likka o'tkazishni tushuntirgan edim. Agar bizlarga mana hamma natijamiz har doim 10likda keladi. Mana pastda hamma chiqadigan sanoq sistemasiga natija degan qiymat 10lik sanoq sistemasida keladi. Endi o'sha 10likdan 2likka o'tkazishimiz kerak. Qanday? Buni shuni 2lik sanoq sistema 10likdan 2likka o'tkazish haqida video darslikda tushuntirgan edim. Mana yana tushuntiraman. Yechim 0 deymiz, natija 0 dan katta bo'lsa deymiz. Natijada bu 10lik sanoq sistemasidagi son, xohlagan sanoq sistemasidan 10likka o'tkazgan natijamiz. Va natijani 2 ga bo'lamiz va qoldig'ini d ga yuklaymiz. Va yechimga d ko'paytma 1 deymiz. Sabab bu teskar tartibda yozardik. Bilasizlar, agar qoldiq qoladi bu yerda qoldiq qoladi, qoldiq qoladi, qoldiq va teskar tartibda yozib, natija ekranga chiqarardik. Va d ga 1 ni ko'paytiramiz. Bu degan 1lik xona degani bu. Va yechimga qo'shamiz. Keyin s ni 10lik xona qilamiz va natijani 2 ga butun bo'lamiz. Va natijada qolgan sonni natijani 2 ga qoldiqlab bo'lamiz va u sonimiz endi 10likka o'tadi. Shuning uchun mana s imiz 10 ga teng, 10lik sonni 10likka o'tdi va ko'paytiramiz va s ni endi 100lik qilamiz. Shunaqa aylantirsak, 10likdagi natijamiz 2likka chiqadi. Mamjada 4lik ham xuddi shunaqa. Na 4 ga qoldiqli bo'lamiz va 4 ga butun bo'lamiz. Xuddi shu vazifa bajarilib, 8likda ham shu xuddi vazifa bajarilyapti. Ko'rdingizlar? 2likdan 10likka, 10likdan 2likka o'tkazishni bilsanglar, 4likdan 10likka, 10likdan 4likka, 8likdan 10likka, 10likdan 8likka o'tkazish hech qanaqa muammo emas. Mana bu dasturimizning kodi. Bu kodni albatta saytga yuklab qo'yaman.
Shu bilan bu video darsligimiz tugadi. Keyingi mavzu sizlar bilan yangi funksiyalar haqida to'xtalamiz.